Kuniga kecha ijtimoiy tarmoqlar orqali Farg'ona shahar Qirg'ili mavzesida fuqarolar va ichki ishlar organi xodimlari o'rtasidagi tortishuv aks etgan video xabarlar keng tarqalgan edi. Mazkur holat esa Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan o'rganib chiqildi. Ma'lum bo'lishicha, joriy yilning 21 sentyabr kuni Farg'ona shahar Qirg'ili mavzesida xizmatga jalb qilingan 2 nafar patrul post xizmati inspektorlari Sanoat ko'chasida harakatlanib ketayotgan vaqtlarda xilvat joyda shubha uyg'otib turgan Gentra rusumli avtomashina yonida turgan 3 nafar fuqarolar shaxsiga oydinlik kiritish maqsadida oldilariga borgan. Yurib olmaydimi? Sizga o'zingiz turibsiz-da, aka. Asha tanoqlar turibman-da. Oydan to'g'ri turmaydi, asha mashinadan ko't og'riydi, beli og'riydi, bilsangiz endi. Bilmas ekanman. Aka. Ha, bilmayapsiz, kelishingiz zamonlanda bo'ldi. Shubhali shaxs va buyumlarga oydinlik kiritish xodimning bevosita xizmat majburiyati hisoblanadi. Bu joyda ham patrul post xizmati xodimlari planshet orqali ularning shaxsiga oydinlik kiritmoqchi bo'lishgan. Biroq bu 3 nafar noma'lum shaxslar xodimlarning qonuniy talabini mensimasdan sun'iy ravishda janjal keltirib chiqarishga harakat qilishgan. Nima qilibsiz? Kim bilan Mazkur holat davomida esa ushbu fuqarolar patrul post xizmati inspektorlariga tashlanib, faol qarshilik qilishga o'tganidan so'ng xodimlar elektroshok qurilmasidan foydalanishgan. Fuqarolar esa ushbu vaziyatda qochib ketish ko'rinishgan. Tungi yo'riqnomani o'tkazib, shu yo'riqnomadan keyin xizmat yo'nalishimizga ketayotgan vaqtimizda shu Farg'ona shahar sanoat ko'chasida joylashgan dala yer maydonining oldida qora Gentra avtotransport vositasi shubhali turganligi sababli uni to'xtatib tekshirish maqsadida oldiga bordik. Shundan so'ng ulardan bir nafari avtotransport vositasini tekshirishga nima vakolatingiz bor deb har xil vajlar bilan janjal ko'tarmoqchi bo'ldi. Keyin bu fuqarolarni o'zida bostirib turgan mahalimda avtotransport vositasidan yana bir nafar fuqaro tushib keldida. Bizni oldimizga kelib, siz kimsiz, sizni nima haqqingiz bor degan har xil vajlar bilan bizga tashlanib ketdi. Faol qarshilik qilganligi uchun elektroshok qurilmasidan foydalanishga majbur bo'ldik-da. Faoliyatni cheklayotgan vaqtimizda haydovchi kelib, xizmatimizga to'sqinlik qilish maqsadida qo'limni yelkamga ushlaganligi uchun u fuqaroni ham jismoniy kuch ishlatib yerga yotqizib, shu elektroshok qurilmasidan foydalanishga majbur bo'ldim. Ulardan birini keyinchalik tibbiyot muassasasiga murojaat qilgani, muassasaning dastlabki ma'lumotnomasida bosh va boldir sohasi yumshoq to'qmalarda lat yeyish jarohatlari mavjudligi, bemorning umumiy ahvoli qoniqarli deb ko'rsatilgan. Qochib ketayotgan fuqaroning ortasidan quvlab ketayotgan vaqtimda uni to'xtatish maqsadida menga biriktirilgan maxsus vositadan foydalanishga majbur bo'lishimni aytib o'tdim. Fuqaro o'shanda elektroshokerda havoda 2 marta qo'llaganimdan keyin fuqaro sal bosilib to'xtab boshqa nima qildi. Men borib fuqaroni ushlaganimda yana qochishga urinib, nima qilganda keyin ham o'sha elektroshoker qurilmasidan foydalandim. Maqsad u fuqaro qochib ketmasligi. Fuqarolar bilan o'rtamizda kelib chiqqan ziddiyat mahalda fuqarolar bizga nisbatan ularning qattiq harakatlari yana ham bizga bizdan shubha ortilganligi uchun oxiri ushbu holatdan kelib chiqib shu holatni bartaraf qilish maqsadida shu qattiq harakatlarni qildik. Kriminogen vaziyati og'ir hisoblangan mazkur Qirg'ili mavzesida xodimlardan tungi paytda ayniqsa hushyor va ogoh bo'lish talab qilinadi. Mazkur holatda ham xodimlar o'zlariga yuklatilgan vazifani bajarishlari kerak bo'lgan. Biroq yuqoridagi kabi holat kelib chiqqan. Xilvat joylar, odam kam o'tadigan joylarni muntazam ravishda tekshirib boramiz. Shaxsiga oydinlik kiritib, nima maqsaddan yurganligini bilib, fuqarolar qo'yib yuborardik. Uni to'g'ri qabul qilishib, bizga nisbatan e'tiroz bildirmas edi. Lekin o'sha kechagi holatda ham raflatik suhbat o'tkazayotgan paytimizda fuqarolar tomonidan nosamimiy munosabatda bo'lib, biz qonuniy talablarimizga bo'ysunmasdan xatti-harakatlar qilishdi. Xalqimizni, fuqarolarni tinchligini saqlash maqsadida
kechasi yo kunduzi xizmatga chiqamiz. Fuqarolarga nisbatan janjal uyushtirish yo fuqarolarda noqonuniy harakat qilish uchun emas, fuqarolar tinchligi uchun biz xizmatga chiqamiz. Buni fuqarolarimiz to'g'ri qabul qilishlari kerak. Bizning maqsadimiz shu Farg'ona shahar aholisini, kirgili mavzesi aholisini tinchligini, osoyishtasini saqlash. Mazkur holatda ham xodimlar o'zlariga yuklatilgan vazifani bajarishlari kerak bo'lgan. Biroq yuqoridagi kabi holat kelib chiqqan. O'rganish davomida ma'lum bo'ldiki, ushbu fuqarolardan biri tasvirdagi shaxs muqaddam ham jamoat tartibini buzish, xodimning qonuniy talabiga bo'ysunmaslik kabi huquqbuzarliklarni sodir qilganligi uchun javobgarlikka tortilgan. Mamlakatimizda qonun ustuvor. Xodimlarning xatti-harakati bo'yicha ham xizmat tekshiruvi yakuniga ko'ra huquqiy baho beriladi albatta. Hozirda mazkur holat yuzasidan Farg'ona shahar prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.